Salom do'stlar, siz bilan Dahshat MMA kanali. Bir kun video bo'lmagandan keyin qaytmoqdaman. Bugun UFC MMA olamidagidan oxirgi xabarlar haqida gaplashamiz. Shu sababdan har biringiz bitta Dahshat like'ni bosing. Albatta, yangi bo'lsangiz kanalimizga obuna bo'linglar. Men bo'lsa boshladim. Video AdjinxBet kompaniyasi hamkorligida tayyorlandi. Siz bu yerda topovi janglar matchlarida g'olibingizni aniqlashingiz mumkin. Past opisaniyada ssilka bor, o'sha orqali o'ting yoki xohlagan joyingizda yangi registratsiya qilib, promokod joyiga Dahshat MMA deb bizning promokodni yozsangiz, eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin sizga bonus tariqasida 2 million 600 ming so'm beriladi. UFC'da og'ir vazn chempioni Frensis Ngannuning bosh murabbiyi UFC Jon Jons va Ngannu jangni uyushtirmoqchi ekanligi haqida gapirib berdi. Ha, tan olishim kerakki, biz rostdan ham Jon Jons bilan jangni reja qilganmiz, ya'ni mart oyida. Bilmadim, oxirgi muzokaralar qanday bo'lmoqda, ammo Frensis gaplarga qaraganda, ular hammasini kelishib olishgan, ya'ni UFC bilan va Jon Jons ham keyingi yil qaytmoqchi. Frensis anchadan beri bu jangni olmoqchi edi. Jon Jons bo'lsa hamma vaqtning eng zo'r jangchisi. Agar Frensis uni mag'lub qilsa, bu juda ham zo'r bo'ladi va u ham hamma vaqt zo'r jangchisi bo'ladi. Bu yerda hammasi oson. Shunga albatta unda motivatsiya katta. Aslini olganda UFC bilan to'g'ri gaplashib boshlaganidan xursandman. To'g'risini aytsam, oxirgi paytlar nima qilishni bilmayotgandik. Ya'ni biz boksga ketamizmi yoki MMA'da jang qilamizmi? Ya'ni nimaga tayyorlanish kerakligini bilish kerak-ku. Chunki travmasidan tuzaldi va treningga qaytayotgandi. Ammo hozir qandaydir bo'lsa ham aniqlik bor. Ammo ba'zi ham rasmiy ma'lumotlarni kutamiz va bu narsa yaqin orada bo'lib qoladi deb aytib o'tdi uning murabbiyi. Bundan tashqari do'stlar, UFC insider Ariel Helvani xabar berdiki, ya'ni bu narsa tasdiqladi. UFC va Frensis kelishib olishgan. Bundan tashqari, Frensis Ngannu yangi menejerlik kompaniyasi bilan ishlamoqda ekan va endilikda ularni jangi keyingi bahor oylariga bo'lishi kutilmoqda. Bundan tashqari, Frensis ham tushungan bo'lsa kerak, ya'ni o'zini boks yulduzlari bilan solishtirish yomon ish ekanligini. Chunki uni oxirgi Cyril Gan bilan jangi atigi 300 mingta pay-per-view sotgan va bu bo'lsa o'rtachadan past. O'rtacha yaxshi nomerli turnirda 500-600 ming pay-per-view sotiladi. Ammo oldin ham aytganimdek, do'stlar, UFC bu birinchi o'rinda show, undan keyin bo'lsa sport. Shu sababdan hammasi shunga taqaladi. Conor McGregor bo'lsa minimum 1 millionta pay-per-view sotadi. Shu sababdan hammasini solishtirsangiz bo'ladi va shu sababdan Ngannu ham Conordagi gonorar so'ray olmaydi. Do'stlar, bu haqda o'zingizning fikringizni bildiring. Ularni jangi deyarli ma'lum bo'lish arafasida ekanligidan xursand bo'lsangiz, bitta dahshat like bosing, qani qancha ekanimizni ko'ramiz. Bu payt yakshanba kuni, ya'ni ertaga jang qiladigan Kevin Holland jangidan oldin intervyu berdi. Men o'tgan safar sportdan ketmoqchi bo'lganim juda ham jiddiy edi va bu hali ham kuchda. Agar men yakshanba Thompsonni urganimdan keyin uyg'onib, Chimaev o'rta vaznda chempionlik jangini olsa, ya'ni o'rta vaznda bitta ham jang o'tkazmay, men faoliyatimni yakunlayman. Tushunmoqdaman, biznes bu biznes, ammo bu favoritizm. Bundan oldingi jangda bolakay vazn qila olmadi va u bilan jang qilishimga to'g'ri keldi, ya'ni vaziyatni qutqarish uchun. Men buni qilishga majbur emasman, ammo rozi bo'ldim. Men qilishim kerak bo'lgan qildim. Chunki bu kompaniya ishchisiman. Ammo ba'zi bir narsalar to'g'ri bo'lish kerak. Bunday bo'lmasa, menga hujjatlarimni bering, men ketaman va umrimni oxirigacha video o'yinlar o'ynayman va televizor oldida bo'laman. Deb aytib o'tdi Kevin Holland. Albatta, do'stlar, Kevin Holland bu biznes ekanligini tushunish kerak, chunki u mashhur bo'lgani uchun ko'pchilik jangchilardan ko'p pul topadi. Ammo Hamza Chimayevni ham bu narsada ayblash kerak emas. Ya'ni u ketsa UFC yo'q bo'lib qolmaydi. Ammo Hamza Chimayevdek o'zini media tomonidan kuchaytirishga harakat qilsa, balki undan-da mashhur bo'lib ketishi mumkin, do'stlar. Bu haqda nima deb o'ylaysiz, do'stlar? Na hasadni hidi kelmoqdami yoki yo'qmi? McGregor bo'lsa Lobovga yana bir bor murojaat qildi. Mani 63 yoshlik otam Artyomni advokatidan xatlar olmoqda. Menga va otamga kemiruvchilarni va reptiliyalarni uy hayvoni sifatida boqishni yaxshi ko'rishni aytganding. Kalamush va ilon bu sani mavzuing ekanligi haqida ham gapirganding. Yoki buni eslamaysanmi? Sen haqiqiy ahmoqsan, deb aytib o'tdi Conor McGregor. Do'stlar, keyinchalik Conor McGregor intervyu berayotib, bunga rasmiy reaksiyasini berishni kutib qolamiz va bu juda ham qiziqarli bo'ladi. Shu sababdan qolib ketmaslik uchun kanalimizga hozir obuna bo'ling. Aljamay Sterling bo'lsa, bu paytda Genri Sehudo bilan jangini shaxsan o'zi rasman tasdiqladi. Yaxshi xabarlar, bu jang bo'ladi. Biz Genri Sehudo bilan jang qilamiz va buni ko'rasiz. Va menda u bilan jang qilish uchun muammo yo'q. Men hech qachon qiyin raqiblardan qochmaganman. UFC menga qiyin raqiblar beradi va buni men olaman. Va albatta, bu jangni ham oldim. Men rasman sizga ma'lum qilamanki, Genri Sehudo keyingisi bo'ladi va bu mart oyiga mo'ljallangan. Savol ham tugadi. Hamma narsa hal, faqatgina qog'ozda imzolar yo'q. Bu jang keyingisi bo'ladi, deb aytib o'tdi Sterling. Do'stlar, bu jang haqida juda ham ko'p gapirgandik. Endilikda bu narsa bo'lishi aniq ekan. Ha, Shon O'Malley hozirchalik kutib turadi yoki kimdir bilan jang qiladi va albatta biz Sterling va Genri Sehudo jangini ko'ramiz. Umuman olib qaraganda juda ham qiziqarli jang, do'stlar. Sizchi bu haqda nima deb o'ylaysiz? Do'stlar, bu videoda aytmoqchi bo'lgan xabarlar shular. Iltimos, bitta dahshat like bosing. Bu bir kunlik tanaffusdan keyin videomizni topga chiqarishga yordam beradi.